Assalomu alaykum do'stlar, yana YouTube orqali sizlar bilan ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Demak, o'tgangi darsimizda sizlar bilan yangiyoromiy grammatikalari, ya'ni bog'lovchi grammatikalarni o'rgangandik. Bugun sizlar bilan dolasi chungiyoromiy yakunlovchi grammatikalarni o'rganamiz. Agar kanalimda yangi bo'lsangiz, albatta podpisatsiya tugmasini bosib a'zo bo'lib qo'ying. Chunki kerakli ma'lumotlar aynan topikka aloqador Koreya universitetlari va umuman Koreyaga bog'liq bo'lgan yangiliklarni shu kanaldan topishingiz mumkin. Va tayyor bo'lsalaring darsimizni boshlaymiz. O'sha gap, videoni boshlamasimdan oldin bitta pauza qilingda, pastga tushib bitta like yozib, like bosib, kommentariyada fikringizni qoldiring. Va darsni boshlaymiz. Tayyor bo'lsalaring, demak, keling, o'tgan safar oldin bitta nima o'rganganimizni eslab chiqaylik. Biz o'tgan safar yangiyoromiyni o'rgandik. Yangiyoromiy o'zi bu nima? To'ppa-to'g'ri yangiyoromiy grammatikalari bu, demak, gap o'rtasida gaplarni bir-biriga ulab beradigan grammatikalar edi. Bugun chungiyoromiyni o'rganamiz. Chungiyoromiy bu nima? Chungiyoromiy gapni yakunlovchi grammatikalar. Shu gapni yakunlovchi grammatikalarni xatolasi siz bilan bugun o'rganib chiqamiz. Hop. Bular o'zi nimaga kerak degan savol paydo bo'ladi. Savollar tugamaydi o'zi aslida. Bular bizga ilkidan birinchi ikkinchi savollarni yechishimiz uchun 100% tushadigan realni imtihonga kirsangiz mana shu grammatikalar tushadi. Shuning uchun bular ko'rib chiqyapmiz. Tushadigan grammatikalar. O'sha aytgandek, kerakli yukda og'ir yo'q, sraz daftarda olib kiruk qilib ketamiz, ya'ni yozib ketamiz. Chunki bu ma'lumotlarni boshqa kanallardan topishingiz qiyin deb o'ylayman. Hop, demak, like bosgan bo'lsangiz, kommentariyani yozgan bo'lsangiz, gap darsni boshlaymiz. Demak, chungiyoromiy o'sha aytganimdek yakunlovchi grammatikalar va topik imtihonda tez-tez bizga taqdim qilinadi, tushadi bu grammatikalar. Ajoyib. Birinchi grammatikamiz AO nuqta grammatikasi. Ip qo'ymoq degan ma'noni olib keladi. Oldindan biror bir narsaga tayyorgarlik ko'rib qo'ymoq deb tushunsangiz bo'ladi. Misol uchun, uyga soat 5 da mehmonlar keladi. Siz oldindan soat 4 da ovqat tayyorlab qo'ydingiz yoki bo'lmasa oldindan choy damlab qo'ydingiz. Umuman olganda shunaqangi holatda, ya'ni ip qo'ymoq degan tarjimada keladi. Neil papil got kattaso onil mirishin chong sorol sonvatta. Ertaga papil got kattaso bandga o'xshaganligim uchun bugun oldindan shinchong so ariza sida yozmoq sonvatta bo'lsa yozib qo'ydim degan ma'noda kelyapti. Mana ip qo'ydim degan ma'noda kiruhatta grammatikasi bo'lsa ahd qilmoq, biror bir narsaga qaror qilmoq, ahd qilmoq degan ma'noda keladi. Ko'rgan bo'lsa, birinchi nimada yemonda aytilyapti. Nanan ibon pang hage pumunim go'a kachi sorak sane yohingil kagiro hetta. Men bu safargi ta'tilda ota-onam bilan birga soraksanga sayohatga kada bormoq kagiro hetta. Boshqa qaror qildim. Ikkinchi gapi ham bor. Nanan nel buto tamperil kingiro hetta. Kiro hetta yana ishlayapti. Ya'ni men ertadan sigaretni tashlashga qaror qildim degan ma'noda ishlayapti. Uchinchisini ko'rgan bo'lsa, imyon teda grammatikasi sa bo'ladi degan ma'noda keladi. Biror bir narsa qilsa bo'ladi degan ma'noda ishlatsiz bo'laveradi. Misol uchun, chia chol yogro karyomyon, ijogro samshi punjim qora kamyon tenda. Ya'ni metrogacha bormoqchi bo'lsangiz, bu yerdan 3 minutcha piyoda yursangiz, qorakada piyoda yurmoq. Piyoda yursangiz bo'ladi degan ma'noda ketyapti. Kingsi kehada bu saton ko'rinishda, buyruq ko'rinishda keladi. Tirmoq, ya'ni biror bir narsa qildirmoq. Misol uchun, olaylik. Onam uylarni yig'ishtirtirdi deymiz-ku, ya'ni buyruq ko'rinishda ishladi. Sonsing nimin haksingdiragi hutti chonvari kiga hetta. O'qituvchi o'quvchilarga qo'l telefonni o'chirtirdi degan ma'noda kelyapti. Endi ketedasi bor buni. Keteda bo'lsa, bu adigan bo'lmoq degan ma'noda keladi. Heavy kinmoral, chiyon esa heavy chisaya kagetayotda. Ya'ni chet el ishiga ariza yozganligim uchun chet elga kagetayotda, ya'ni bora ketadigan bo'ldim degan ma'noda kelyapti. Adigan bo'ldim degan ma'noda keladi. Hop, zo'r. Keyingisiga o'tamiz. Endi chogiyitda grammatikasi bu o'zbek tiliga ganman degan tarjimani olib keladi. Hayotingiz davomida o'sha boshingizdan o'tkazib ko'rgan tajribalarni suhbatdoshingizga gapirib turgan paytda, misol uchun, chonim pusan esan chogiyitda, men ya'ni pusanda yashaganman, hanguga kapon chogiyissoyo, ne hanguga kapon chogiyissoyo, ya'ni Koreyaga borib ko'rganmisiz? Ha, Koreyaga borib ko'rganman.
Gandan gandan degan tarjimani olib kelaveradi. Oryo siltab pusani sol sanchog itda, ya'ni yoshlik paytimda pusanda sada yashamoq, salda yashamoq sanchog itda bo'lyapti. Ya'ni yashaganman degan ma'noni olib kelyapti. A o itda bo'lsa bu ip turmoq degan ma'noda keladi. Misol uchun gapni ko'rgan bo'lsak, kon hangi tochak hanikka sachun tong'sengi majungil navaysotda. Ya'ni aeroportga, tochak hanikka sam degani anikka yetib kelsam deme sachon tong sen degani amakivachcham kutgani navay sotdi chiqib turgandi degan ma'noda ketyapti. Keyingisi bo'lsa aokada. Aokada ip ketmoq degan ma'noda keladi. Birinchi yemonni ko'ramiz. Kutche moral chaju chunun dedi o chakkush drakanda, ya'ni kut gul gullarga suvlar tez-tez chuda bermoq, bersam ham ninde dosa ham bersam ham chakku tez tez shidilda degani qurmoq, qurib ketyapti degan ma'noda kelyapti. Ikkinchisi bo'lsa hanguye unji koye inyon tatayotganda, ya'ni Koreyaga kelganimga deyarli 2 yil bo'lib ketyapti degan ma'noda kelyapti bu grammatikamiz. Va keyingisi semida. Semida degan grammatika hisobda degan ma'noni olib keladi. Hisobda misol uchun mana yemonni ko'rgan bo'lsangiz bunda ham polso shibivorinikka uredu tachinan allaqachon уже dekabr bo'lganligi uchun bu yil ham Chinada o'tib ketmoq o'tib ketdi hisobda deb tarjima qilyapman. Demak hisobda deb yozib qo'yishingiz bo'laveradi. Hop, zo'r do'stlar. Hozir detalni to'xtalmayapman. Sabab nima? Sababi siz o'sha ilkida sizga uchrasa shu grammatika ma'nosini biling, ya'ni testni yechib keting. Shu darajada o'rganing yetadi. Sigi uchun bo'lsa, sigi darslari chiqqanda o'zi alohida spetsialniy mavluga kerakli grammatikalarni ko'rsatib, ular detalni tushuntirib ketaman. AO oda bo'lsa, bu ip kelmoq degan ma'noda keladi. Mano kada bo'lsa ip ketmoq, oda bo'lsa ip kelmoq. Vanlio deyilyapti. Bu yerda nanan samnyon chomputta tekvandorul peovatta. Ya'ni men 3 yil davomida tekvandoni o'rganib keldim. Yoki bo'lmasa nanan samnyon chomputta Hangorul peyovatta. Ben 3 yıldan beri kalesini oraya geldim. Peki, çanın samnyon çan butta hangu ge saravatta. Ben 3 yıldan beri Kore'ye de yaşayıp geldim. Ve vahakaza işletsiz bolaradı. İp geldim, ip gelmek diyen tercüme yapıp geldim. Elle pan hette bu se. Bu sal kol şüge sal kol dediyor. Ali mut filmini kuruyor musunuz? O şey mut filmde yeterdi. Bu grammatikten tercümesi sal qolmoq, biror bir narsa bo'lishiga ozgina qoladi, lekin o'sha narsa bo'lmaydi. Misol uchun yiqilib tushunga sal qoldi deymizu. O'shanaqangi paytda ishlatamiz. Konghang eso, hama tamyon, tarin sarangua kabangi pakpul ponetta. Aeroportga yetib qolganda, boshqa odam bilan sumkam pakpul ponetta almashib qolishiga sal qoldi degan ma'noda kelyapti. Lekin almashib qolmadi. Lekin sal qoldi. Sal qolishiga sal qolgan paytda ishlatsangiz bo'laveradi. Napoda dek ko'rinadi, ip ko'rinadi degan ma'nolarda keladi. Taxminda ifodalaganda ishlatsangiz bo'laveradi. Ya'ni biror bir narsaga tashqi tarafdan shunday qaradingiz. Misol uchun shu tashqariga chiqdingiz. Yerlar ho'l. Nima deysiz? Yomg'ir yoqqanga o'xshaydi deysiz. O'shanaqangi paytda biror bir narsani holatini ko'rib turib, o'sha holatga nisbatan o'zingizni taxminingizni bildirganingizda ishlatasiz. Ko'ramiz. Tong sen pangi chungyo hangol punika pangesa chanapoda. Ya'ni ukam xonasi sokinligiga, tinchligiga qaraganda, inna gol punikda ganiga qaraganda degan ma'noda keladi. Xonada uxlayotgandek ko'rinadi degan ma'noda ketyapti. Kim aryonida bo'lsa, ish tabiiy, ish aniq degan ma'noda keladi. Motinji yolshimi hadapumyo, shlyogi chuvachigi maryonida. Ya'ni nima bo'lsa ham astoydil qilib ko'raversa qobiliyati yaxshilanishi deme tabiiy aniq degan tarjimani olib kelyapti. Shilyok degani bu qobiliyat degani. Nin mo'yangida bo'lsa voy chamshevanya yora bu texnik nosozlik. Bo'ldi, davom etamiz. Nin mo'yangida bo'lsa bo'yam mana podani, na podani sinonimi, ya'ni dek ko'rinadi, ip ko'rinadi degan ma'nolarda keladi. Taxminda bildirganda biror bir narsaga holatga nisbatan o'zingiz taxminingizni bildirganingizda ishlatasiz bu grammatikani. Samo shil padagi kik tangol punikka chongsuran ham mo'yangida, ya'ni
Ofis pollari tozaligiga qaraganda uborka qilgandek ko'rinadi degan tarjimani olib kelyapti. Innegol punikka bilan asosan nmoyangida billa bir xil ishlaydi. Ya'ni ko'p yonma-yon kelgan grammatikalar. Chingu mumbopla ya'ni o'rta grammatikalar. Oporiyotda bo'lsa ip qo'yim, ip tashlamoq. Misol uchun pegakoppaso taymshigul mogoporiyotda. Ya'ni qon namoz qilganligi uchun ham ovqatni yeb qo'ydim, yeb tashladim deymiz. O'shanaqangi paytda a, o, yo, hadala, he bo'lib ketadi. He poryotda grammatikasini ishlatamiz. Salkamalka kumiladon kudurul knyang saporyotda. Ya'ni sotib olsammikin, olmasammikin, ilkamalka grammatikasi qisammikin, qilmasammikin, ikkilanishda ishlaydi. Ya'ni sotib olsammikin, sotib olmasammikin deb tashvish chekkan tuflimi oxiri sotib olib tashladim. Ya'ni sotib oldim degan ma'noda kelyapti. Keyingisi bo'lsa aopuida. Aopuida grammatikamiz. İp ko'rinadi, dek ko'rinadi, lekin mana moyangida bilan napodadan farqi bu faqat sifatga ishlaydi. Sifat so'z turkumlariga nisbatan ishlatasiz. Ya'ni sifat so'z turkumi bu ingliz tilida adjective deyiladi, koreys tilida hyeonyeongsa deyiladi, o'zbek tilida sifat deyiladi. Holati bo'lsa narsa va shaxsni sifatini, ya'ni belgisini, uni qoraligini, qizilligini, achchiqligini, shirinligini bildiradigan so'zda bular sifat deyiladi. Va savollari o'zbek tilida qanday qanaqa so'roqlarga javob beradi. Misol uchun bo'yi qanday? Bo'yi baland yoki bo'lmasa rangi qanday? Rangi qora. Mana shu qora baland so'zda bular sifat so'z turkumiga kiradi. Davom etamiz. Yemundagi gapni ko'radigan bo'lsak, kasaramul untongul hisokronji konkange po inda. U odam sport bilan shug'ullanganligi uchunmi bilmadim. Asosokronjida bundan oldingi yangi grammatikalarda o'rgandik. Nega uchunmi bilmadim degani. Konkange poyinda bo'lsa sog'lomdek ko'rinadi degan ma'noda kelyapti. Dek ko'rinadi. Va keyingisi nin chaqhada grammatikasi. Dek tutmoq. O'zicha misol uchun eshitmagandek tutasiz yoki bo'lmasa ko'rmagandek tutasiz, to'g'rimi? O'shanaqangi paytda ko'rmagandek tutdim, ya'ni bilmaganga oldim deysiz. O'shanaqangi paytda nin chaqada grammatikasini ishlatasiz. Tong senga chakku marir qonunda kichana so mutterin tez-tez gapirdi, lekin yoqmaganligi uchun eshitmagandek tutdim degan ma'noda ketadi. Marir qoldi degani, ya'ni gapirmoq yoki bo'lmasa gap otmoq deb gapirsiz bo'ladi. Misol uchun qizlarga gap otmoq. Maral koropa, ya'ni gap otib ko'r degan ma'noda ketadi. Ajoyib do'stlar. Keyingilarini ko'rib o'tamiz keyingilariga. 18-chi, 19-chi, 20-chi grammatikalar. 18-chi grammatikasi Illichido Morida grammatikasi. Şey ham mümkün deganda ishlatamiz. Taxminni bildiradi bu grammatika. Noaniq taxminlarni gapirib turganimizda ishlatilgan grammatikamiz. Demak, illichido murida grammatikasi. Açık shigani ichiman sodir canım yon. Chariga opsil chidomonda hali vaqt bor lekin shoshilmasak chari degani joy. Joy yo'q bo'lishi ham mumkin, ya'ni tugab qolishi ham mumkin degan ma'noda. Aotuda bo'lsa biz bundan oldin birinchi ko'rgan aon nuqta grammatikasiga sinonim, ya'ni ip qo'ymoq hech qanaqa farqi yo'q. Chumara yonvaril poryogu pyoril miri satvotdi. Hafta oxirida bilet ko'rish uchun uzr, hafta oxirida kino ko'rish uchun biletni oldindan sotib olib qo'ydim degan ma'noda ketyapti. Illeliga opta bo'lsa bu bo'lsa shu mumkin emas degan ma'noda keladi. Bir misol uchun ishonmaysiz, to'g'rimi, birorta narsa. Ega u 6-chi daraja obdan bo'lishi mumkin emas deysizu, o'shanaqangi paytda ishlatasiz. Ya'ni ishonmasdan turib, yo u unaqangi odam, unaqangi qilishi mumkin emas deb gapirganda ishlatilgan grammatika. Iboniron bu iş qiyin, bu safargi iş qiyin bo'lganligi sababli odamlar osonlikcha yordam berishi mumkin emas degan ma'noda bu yerda demak gap ketyapti. Va zo'r do'stlar, keling hozir nima qilganimizni ko'rib chiqamiz sizlar bilan. Biz siz bilan hozir aynan mana shu yergacha ilki, birinchi va ikkinchi savol turida ishlagan hamma grammatikalarni ma'no jihatdan qanaqangi ma'noni olib kelishini va uni funksiyalarini ko'rib chiqdik. Endi siz mana bunaqangi testlarni
Hiç qanaqangi qiyinchiliksiz yetishishingiz mumkin. Qiyinchilik bo'lmaydi. Keyin bitta shatdan lubboyni yechib ko'ramiz. Keyin ko'ramiz. Birinchisi. Demak, bitta namoz yotdi, yiqilib tushdim deyapti. Qaytdi, untung jangi sol. Ya'ni sport futbol maydonida yiqilib tushibdi. Kim bilan yiqilib tushdi? Do'stim bilan to'qnashib ketib yiqilib tushdim deyapti. Va pastda to'rtta variant berilgan. Variantda bilamiz, bitta fe'l yoki sifat har doim bir xil keladi, to'g'rimi? Birinchisi, illa so'roq sayin bilamiz. Ya'ni futbol maydonida futbol o'ynagan sayin do'stim bilan anov bo'lib turtilib yiqilib tushdim degan ma'no yo'q. Tabiiy kelmadi, to'g'rimi? O'chiramiz sizlarni. Ikkinchisida, tomde ekan. Bu ham to'g'ri kelmaydi. Futbol o'ynayotgan ekan. Yo'q. Sıra zaptı şeyimiz. Tage, oh mana. Tage bu nimeydi? Bitti işte bacarıp durup, ikinci iş hareketi kutu git durganımızda. İşte tamam sorun. Yani bitti işte yakınlamayız. Sıra ikinci iş hareketi kutu git tamam. Şuna kanyı bitti tage gelip. Koyup kuramız şaka. Tage Sport meydanı da, huzur. Futbol meydanı da, futbol oynaya atıp, dostum bilen, dokunaşıp gitip yıkılıp düştüm. Ale tushdi mana. Chotki mi? Demak, bitta. Uchinchi javob to'g'ri. Riyogu bo'lsa maqsadli ifodalagan grammatika ish uchun to'g'ri kelmaydi. Va ajoyib do'stlar. Bu hozir yetganimiz bu yonga misol edi. Ya'ni bog'lovchiga. Hozir siz bilan biz chunga yaramiyni o'rgandik bu videoda. Chunga yaramiyga ham bitta yemon, ya'ni misol ko'rib chiqamiz. Birinchisi, misol uchun Samoshiril chong soamyon chunyo han soryo inga katta so sora so nima sora be ofiste uborka qilib turib muhim dokumentga o'xshaganligi uchun sorab degani bu tortma bo'ladi tortmaga nuqta degani solmoq xonada nima edi sal qolmoq to'g'rimi ya'ni solib qo'yishimga sal qoldi demaymizmi to'g'rimi ikkinchisida nokuitda isotda ip qo'yayotgandim ya'ni solib qo'yayotgandim yo'q kimanada bo'lsa kimanada grammatikasi bir illa temadagi sinonim grammatika ya'ni har qilgan paytda degan ma'noda bu ham to'g'ri kelmaydi va bizga to'g'ri javob bir ya'ni anonimaga sorabga hisob qo'ydim degan ma'noda keladi va kingsni ham keyin ko'rib chiqamiz Nanan sayhi yolşim yontuğun hesa sarıl peda. Sarıl peda bol yaptı. Fel bir xil. Sarıl peda bu ozmo. Ma yangi yilda astoydil sport bilan shug'ullanib ozishim mumkin emas. Ozmoqchi edim. Ozishimga sal qoldi. Va javob ana u kiruhetda ya'ni ozishga qaror qildim degan ma'noda ketyapti. Ajoyib do'stlar, mana ko'rib turganingizda demak grammatikani bilsangiz Bette sizde hiç qanaqangi muammo bo'lmaydi. Ve biz bu testte tushgan grammatikalarni sizlar bilan ko'rib chiqdik. Ve bu degani siz endi ilk birinchi ikkinchi savol turini hiç qanaqangi xatosiz, ikkilanishlarsiz bemalol yechasiz. Foydali bo'lgan bo'lsa like bosing, kommentariyada fikrlaringizni qoldiring va kanalimizga do'stlaringizni taklif qilishni unutmang. Xudo xohlasa yaxshi kunlarda, yaxshiliklarda o'sha gap topik olib olganingizda ko'rishamiz. Sog' bo'ling.